Namangan viloyati bo'ylab ijodiy safarimiz qish kunlariga to'g'ri keldi. Har holda bahor yoki yoz fasli emas. O'ziga maftun etuvchi go'zallikni ko'rish qiyin. Sababi tog'u toshlar, borliq, tabiat qish uyqusida bo'ladi. Lekin aytishadi-ku, har faslning o'z zinati bor deb. Shunga ko'ra, qishning zinatini va bu faslning tog'u toshlar, qir adirlarda qanday ketishini kuzatishga harakat qildik. Namanganga kelganimizda sovuqning shashti pasaygan va ob-havo biroz iliqlashib qolgan edi. Namangan vodiyning shimolida joylashgan bo'lib, umumiy maydoni 7.4 ming kvadrat kilometr. Shundan sug'oriladigan yerlar 185 kvadrat kilometrni tashkil qiladi. Yana shundan xarakterlanadiki, Namangan viloyati tabiati yoki tabiiy ekologik geografik o'rni shuni taqozo qiladiki, bu yerda qadimdan o'tiroq aholi paydo bo'lgan. Masalan, tarixiy manbalarda e'tirof etilishicha insoniyatning kelib chiqishi Farg'ona vodiysidagi Stelingur g'oridan aniqlangan. Va bu milliyotdan oldingi 7-8 asrlarda bu g'ordan topilgan odam shu vaqtlarda yashaganligidan dalolat beradi. Shu bilan birga bu yerdagi aholi o'ziga xos bo'lgan hunarmandchilik bilan shug'ullangan. Masalan, o'sha yerdan chiqadigan oltinni qazib olib, otlarning bezatgan, o'zlariga taqinchoqlar yasashni bilgan, xuddi shuningdek, misni eritib, turli xil qurol, aslahalar yasashni o'rgangan, dehqonchilik ishlatadigan asboblarni yasashni o'rgangan. Natijada dehqonchilik bu yerda aholining asosiy tarmog'i hisoblangan. Demak, qadimdan bu vodiyda, jumladan Namangan viloyatida sug'orma dehqonchilik shakllangan. Yerga ishlov berish, omochlarda haydash, otlarda, eshaklarda, ho'kizlarda haydalgan yerlarni ketmon bilan ariq jo'yaklarni qazish, ekinlarni ekish, ularga chopiq berish, begona otlardan tozalash va o'zlari ko'zlagan hosilni olishga qaratilgan. Shu bilan birga chorvachilik rivojlangan. Viloyat umumiy maydonining 50% va sug'oriladigan yerlarning 70%ga yaqini tog' va tog' oldi adirlaridan iborat. Bu tog'lardan 20dan ortiq soylar, 50dan ortiq buloqlar vujudga kelgan. Ular orasida shifobaxsh xususiyatga ega suvlar ham borki, natijada Chortoq, Gulshan, Kosonsoy, Shahan sanatoriyalariga asos solgan. Namangan viloyatining janubi-g'arbiy qismi, Pop tumanidan oqib o'tuvchi Chodaksoy atrofida bo'ldik. Bu yerda Chodak, Xonobod, Oltinkon qishloqlari joylashgan. Masalan, Chodak qishlog'i o'zining go'zal tabiati bilan mashhur. Bu qishloqning nomidan ham bilinib turibdiki, Chodak, ya'ni chor atrofi tog'lar bilan o'ralgan qishloqdir. Mana shu hududda mana asosan tog' oldi hududlarimizda haydab boqiladigan chorva, ya'ni yilqichilik, qo'ychilik, echkichilik qadimdan rivojlangan va hozir ham bu an'ana xalqlar orasida hozir ham davom etyapti. Shu bilan birga Namangan viloyatining o'ziga xos xususiyatlaridan biri tog'li hududlarda o'sadigan har bir o'simlik turi shifobaxshlik xususiyatiga ega. Bu o'simliklarning bir necha marotaba laboratoriyada aniqlangan. Dorivorlik xususiyatiga egaki, bu shu yerda aholining yoki insonlarning oshqozon ichak kasalliklari, nafas olish kasalliklariga davolash maqsadida qadimdan foydalanishni bilgan. Aytaylik, tog' yalpizi, tog' rayhoni, dala choyi, zirk, zubturum, qirq bo'g'im, kakra, tog' do'lanasi, tog' olmasi va boshqa o'simliklarni bargidan, mevasidan,
gülüden, hazır geçe bir yaşayarken ahalı faydalanıp türlü kıl içimlikler teyirlenedi. Şerbetler teyirlenedi. Ve onların şamallaşka karşı balılarına, nevrelerine, keksilerine istimal kılışka takdim edildi. Çadaksoy boylab ketarekanmiz, yo'lda to'xtab, shu hududda o'suvchi dov daraxt turlari bilan qiziqdik. Mana hozir biz G'arbiy Tyanshan tog'larini Namangan viloyati hududida joylashgan hududlarda yuribmiz. Bu hududda flora, ya'ni o'simliklar qoplamiga nihoyatda boy O'zbekiston Respublikasini Florasini 55% mana shu G'arbiy Tyanshan tog'lari hududida joylashgan. Nihoyatda floraga boy. Shu bilan bir qatorda O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga kiritilgan turlar nihoyatda ko'p berdi. Turlar, endem turlar bor. Lolalar ayniqsa Sharipov lolasi yoki Kaufman lolasi. Mana bu daraxtni dastlab yong'oq deb o'yladik. Tuzilishi va kattaligi ham tog'da o'suvchi yovvoyi yong'oqqa o'xshab ketardi. Bizga hamrohlik qilayotgan Namangan Davlat Universitetining ekologiya kafedrasi mutaxassislari bu daraxt haqida ma'lumot berishdi. Xususan mana bu daraxt ham endi bu mahalliy tilda shum daraxti deyiladi. Qadimiy taxminan 300 yosh atrofidagi daraxtini oldi turibmiz. Bu daraxt yoz oylarida nihoyatda chiroyli manzara hosil qiladi, gul hosil qiladi va bu sayyohlar uchun, ya'ni bu yerga keluvchi insonlar uchun nihoyatda manzarabop hududlardan biri hisoblanadi. Bu daraxtlar iqlimga va shu yerning tuprog'iga moslashgan. Tagidan sizib chiqayotgan buloq suvi daraxtning rivojlanishiga mutlaqo ta'sir qilmaydi. Katta daraxtlari demak tagidan demak suv sizib chiqishi bu tabiiy. Demak yuqoridan keluvchi suv, demak bu daraxtlar ildizi nihoyatda keng, nihoyatda katta bo'lganligi uchun suvni o'ziga tortish taxmin qilinadi. Ayniqsa katta chinorlari tagida, qadimiy chinorlari tagida ham biz shuni kuzatganmiz, ya'ni ular tagida buloqlar borligi. Bu o'sha ildiz tizimi bilan bog'liq hisoblanadi, mening fikrimcha. Shu ildiz tizimidan chiqayotgan ko'rishimizniki. Ya'ni bu daraxtni suv bilan ta'minlash uchun juda katta miqdorda suv kerak. Shuning uchun daraxt ildizi nihoyatda yonga hozir bizga ko'rinmasligi mumkin. Yonga, atrofga, pastga demak buni ildizi ancha chuqur ketgan, yoyilib ketgan va shu suvni tortishi, ya'ni shu suvni tagga tortishi taxmin qilinadi. Bu yerdagi iqlimning o'ziga xos bo'lishida muhim rol o'ynaydigan yana bir jihat tog'dan kelayotgan soyning mavjudligidir. Hozircha suv sathi pasaygan. Aytishlaricha soyning suvi yoz oylarida to'lib toshib, toshdan toshga urilib oqar ekan. Agar Namangan viloyati hududidan 20 ga yaqin soylar oqib o'tadigan bo'lsa, 1970 yillargacha bu soylar Sirdaryoga suvini quygan. Jumladan Chodasoyning suvi ham Sirdaryoga yetib borgan. Bu Chodasoydagi suvdagi asosiy xususiyat suvning tarkibi bir necha martaba ilmiy laboratoriyada aniqlanganki, inson organizmi uchun oshqozon ichak kasalliklari, nafas qish kasalliklari va boshqa kasalliklarga shifobaxshlik xususiyati aniqlangan. Soyga qarab turib tabiatning sirlaridan ajablanmay ilojingiz yo'q. Soy ichida va atroflaridagi toshlar shunday joylashganki, agarda odam qo'li bilan toshlarni joylashtirganida shunday chiroyli ko'rinish berarmikin deb o'ylab qolasiz. Balki tabiatning bizni o'ziga tortuvchi kuchi ham shundadir. Agar may oyidan oktyabr oyiga qadar shu Chodaksoy atroflari kelib qoladigan bo'lsangiz, o'zingizni go'yoki afsonaviy bir jannat makoniga kelgandek his qilasiz. Nima uchun? Birinchidan tof havosi. Havoning tarkibida erigan kislorod ko'p. Ikkinchidan
Çadak soy, öz vadisi de, özüge has mikroiklim hasıl kılgen ki, salkınlık, manzara, güzellik, yem yeşillik ve başka hususiyetlerini kegen adamlar gözünde mayan kılıyor. Neticede bir yeri kegen sayyahlar, mihmanlar, sınakhangi mırıkıp demalışıdı. Bir kançalar şehirden şifa tabi geçişke. Biz yukarıga ko'tarilganimiz sari havo ham biroz soviy boshladi. Chodakka kiraverishdagi yo'llarda qorlar erib ketgan bo'lsa-da, bu yerlarda hali turibdi. Shuning uchun mashinada o'tishga biroz qiynaldik. Nishablikdan erib tushgan qorlar yo'lda muz hosil qilib yurishimizga biroz xalaqit berdi. Bu yerni tabiiy sharoitdan kelib chiqqanda mana qarang, qor, muzlik, transport vaqa yura olmas ekan. Shuning uchun endi ozgina qiyinchilik bo'lsa ham shu manzilimizga piyoda boramiz. Shu chodak soyining eng yuqori oqimiga shu tog' boshlanish qismiga yetib borsak, o'sha yerda biz qiziqtirayotgan obyektlar bor. Biz imkon darajasida chodak soy vodiysining oxirigacha bormoqchi edik. Chunki bu yerda iqlim yuqoriga ko'tarilgan sari o'zgarib boradi. Chodak soyining boshlanishi bilan uning tog' qismidagi ob-havo farq qiladi. Atrofimizdagi tog'larga e'tibor beringlar, mana qoyali tog'larga. Bu tog'lar bir necha millionlar yillar ilgari yer tarixidagi, masalan, arxe, proterozoy, paleozoy, mezozoy, kaynozoy eralari bo'lganda. Biz turgan joylar dengiz sathidan taxminan 2000-2500 metr balandlikda joylashgan. Daryo va daryoga quyiluvchi irmoqlar ta'sirida chodak soy shakllangan. Chodak soy vodiysi va tog' oldi adirliklarining tabiati o'ziga xos. Turizmni eng turlaridan biri hisoblangan ekstremal turizm Qorama tog'ida mavjud bo'lib, shug'ullanishi mumkin. Va shu bilan birgalikda rekreatsion turizm va ekoturizm ham Qorama tog' tizmalarida ham mavjud. Tabiat qo'yniga sayohat qilgani kelgan insonlar albatta turizmni mana shu turlari bilan shug'ullanishi mumkin. Chodak iqlimining o'ziga xosligini tabiiyki chor atrofni o'ragan tog'lar va chodak soy belgilaydi. Masalan, yanvar oyining o'rtacha harorati -6, -10 daraja bo'lib, iyul oyiniki 26-28 darajani hosil qiladi. Yog'in miqdori 500-600 mm tashkil etadi. Ob-havosi turg'un emas, o'zgaruvchan xarakterga ega. Turizm turlarimni marshrutlar bo'ylab tashkil qilishda birinchi o'rinda bu yerga marshrutlar aniq belgilab olinadi. Ya'ni viloyat bo'yicha 12 ta marshrut turi bor. Aynan bu birinchisi Namangan Pop Chodak hududiga tashkil etiladigan ekoturistik marshrut bo'lib, ya'ni tabiat qo'ynida tashkil etiladigan turistik marshrut. Ya'ni bunda insonlar sayohatni tashkil etish paytida mana bu yo'llar orqali dastlab avtomobillar bilan, so'ngra ot ulovda va oxiri ekstremal turizm bilan shug'ullanishi eng oxirgi yurmasiga kelganda piyoda yurish turi bilan ham tashkil etish mumkin. Chodaksoy daryosining uzunligi 153 km tashkil qiladi. Bu soy Chotqol tog'laridagi qor va muzliklardan boshlanib, Sirdaryoga quyiladi. Farg'ona vodiysi Namangan viloyatining janubiy g'arbiy qismida,
Çadak soyunun yukarı kısmında duruyoruz. Farhana Vadisi, Özbekistan'ın merkezi Asya'nın gavharı hesaplanır. Çünkü Farhana Vadisi tarihten malum ki, yüzeyken manbelerde özge has tabiyeti, özge has geografiyası, musaffah havası, soylarga, deryalarga, bloklarga boyligi, üsümlik ve hayvanat dünyası türlerine boylu gibi bilen alahide müntaka saplanır. Namangan vilayeti, Kuşnu Endican ve Farhana vilayetleri tabiatiden, tabi geografiyasiden, kuyudaki kaniyetler cihetten farklanır. Yani, Namangan vilayeti Kurama ve Çatkal dağlarının cenubi yan bağrılarında cöyleşkildi. Farhana vilayeti ise, Türkistan Olay dağlarının şimali yan bağrıda cöyleşkildi. Bu iki xil geografik urun, iki xil vilayetin hem tabiatı, hem iklimi, hem ösümlüğü, hem hayvanat dünyası, hem toprağı, hem soy bloklarının köplüğü azlı cihetten farklanır. Bu yerlerinin yana bir özge xas cihati 2.5-4% çirindige ege hududunun boz topraklarıdır. Şunindek avtomorf ve gidromorf topraklar ham tarqalgan. Geografiyada şuna kaniyet var ki, mesela bizim vadimizdeki tağlarının asası yönelişi garipten şarkı tamamen paralel yönelişe maslaşadı. Yeryüzde şunu diye tağlar var ki, mesela Şimali Amerika'daki Kardilera, Cenubi Amerika'daki Ant tağları 15 bin kilometre masafaya çözülüp, Şimali'den Cenubi tamamen meridyenler halette yöneliyor. Bizim tağlarımız ise garipten şarkı tamamen yöneliyor. Namangan vilayeti Kurama ve Çatkal dağlarının cenubi yanbarda cöyleşkerliği için kuyaştan kilediyen ıslıklık, radiyasyonu iki vilayetin nispeten köprak alışı, yağın miktarının köp alışı, ortaçı hararetinin yukarı buluşundan harakterlenir. Misal, Farhana şehrinin ortaçı harareti, yıllık harareti, 13-16 derece. Endican şehrinin ortaçı yıllık harareti 14 derece. Namangan şehrinin yıllık ortaça harareti 16 derece. Namangan şehrinde ortaça 280 milimetre yağın yoksa, Farhana şehrinde 170 milimetre, Endican şehrinde 150 milimetre. Anaşı iklimi elementlerinin özü, Namangan vilayetinde cüce katta tabiatga boyligi ve tabiat manzaralarını, xilma-xil soylarını, bloklarının hasıl buluşu alıp gelgen ki, eğer Farhana vilayetinde 6'sa soy bulsa, Endican vilayetinde 4'te soy bulsa, Namangan vilayeti 20'den artı soy şekillengen. Ve bu soylar tağlarının bölüp yuvargen, perçeler perçeler, benim bir çocuk soyu okuşurken, Uzikas Vadi, astaneler, şerşereler, meyendireler, kırgaklar, cerliklerini hasıl kılgen. Manası bilen vadide Namangan vilayeti tabiatı, tabi geografik cihetiden, ekologik cihetiden, vadideki Endican ve Farhana vilayetlerden farklanır. O'simlik dünyası ham nihoyatda o'ziga xos. Biz bunu hududning tog'li, soy ve bloklari bilan bog'liqligida deb o'ylaymiz. Masalan, soy qirg'oqlarida namlikni yaxshi kuruvchi gidrofil o'simliklari ko'plab uchraydi. Daryo vodiylari va tog'larda esa tog' archasi, tog' dolanasi, zira o'sadi. Adirlarda esa kserofit o'simliklarini ko'plab uchratish mumkin. G'arbiy Tyanshan tog'lari o'simliklarga nihoyatda boy. Yani Özbekistan florasının 55% tashkil qiladi. Markaziy Osiyoni esa demak 25% o'simliklarni demak tashkil qiladi. Nihoyatda boy turlarga. Ve bu joyda tadqiqot olib borgan demak akademik Tojibayev florasını o'rgangandi. Ushbu hududda demak 104 ta oiladan ortiq demak 104 ta oilaga kiruvchi 2052 ga yaqin demak turlar aniqlangan ve bu turlari ichida
10% o'simliklar, demak endem hisoblanadi. Endem degani barchamizga ma'lumki, ma'lum bir hududda uchraydigan o'simliklar, ya'ni ushbu 10% o'simliklar boshqa hududda uchramaydi. Va mana shu hududda uchrayotgan juda ko'p o'simliklar hozirgi kunda O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan, xususan lolalar, lolalarda juda ko'p oxirgi afsuski oxirgi paytlarda antropogen ta'sir natijasida lolalar kamayib ketayotganini ko'rishimiz mumkin. Shu sababli, demak, lolalar Qizil kitobga kiritilgan. Bundan tashqari, demak, dorivor o'simliklar bu yerda keng tarqalgan. Dorivor o'simliklarni himoya qilish uchun, demak, O'zbekistonda bir qancha, demak, tadqiqotlar olib borilyapti va mana shu tadqiqotlar ichida dorivor o'simliklarni ekib ko'paytirib, ularni amaliyotga xususan farmatsevtika tatbiq qilish bo'yicha bir qancha tadqiq ishlar olib borilmoqda. Xususan Namangan viloyatida Ibn Sino nomidagi o'rmon xo'jaligi tashkil qilingan bo'lib, ushbu o'rmon xo'jaligida ham juda ko'plab o'simliklar, hozirgi kunda dorivor o'simliklar ko'paytirilib, demak, amaliyotga tatbiq etilyapti. Biz Chodaksoy bo'ylab ko'tarilar ekanmiz, toshlardagi oqish va yashil tusdagi yopishib turgan narsalar e'tiborimizni tortdi. Toshlardagi bu o'simliklarga ko'pchilik e'tibor bermasligi mumkin. Lekin ushbu moddalar ham hududning tabiatini anglashda o'ziga xos rol o'ynar ekan. Bular mo'x va lishayniklar bo'lib, havosi toza va kislorodga boy hududda paydo bo'lar ekan. Buni olimlar indikator sifatida ham aytishadi. Ya'ni shaharlarda biz lishayniklarni uchratishimiz nihoyatda amri mahol hisoblanadi, chunki shaharda ekosistem havo qancha ko'p ifloslangan bo'lsa, lishayniklar deyarli uchramaydi. Qaysaki shaharda lishayniklar uchrasa, demak, o'sha joyda havosi toza hisoblanadi. Mana bu tog'i havosi nihoyatda toza bo'lganligi uchun bu yerdan toshlarni ko'rishimiz mumkin. Qishda ham lishayniklar bemalol uchratishimiz mumkin. Bu organizmlarni, demak, olimlar indikator sifatida bilishadi. Chodakdan qaytar ekanmiz, yo'l-yo'lakay mutaxassislar bilan birgalikda Chust tumani hududlaridagi qishloq xo'jaligida foydalanilmayotgan adirlarning och tusli bo'z tuproqlari va ularning shakllanishi hamda paydo bo'lish jarayonlarini o'rgandik. Bugungi kunda Namangan viloyatida 185 ming gektar sug'orilgan dehqonchilik qiladigan yer bor. Bu sug'orilgan dehqonchilik qiladigan yer viloyatning oltin fondi hisoblanadi. Agar shu 185 ming gektarni 100% deb oladigan bo'lsak, salkam 70% xuddi mana shunday sho'rlangan adirliklarga, markaziy Farg'ona cho'llariga to'g'ri keladi. Masalan, Pop, Chust, Kasonsoy, Yangiqo'rg'on, Chartoq, To'raqo'rg'onning shimoliy qismlarida mana shunday adirliklar paydo bo'lgan. Bu adirliklarni genetikasiga ko'ra tog' oldi adirliklari va avtonom o'zi hosil bo'lgan adirliklarga bo'linadi. Bu adirliklar dengiz saddan o'rtacha balandligi 550-600 metrga to'g'ri keladi. Bu adirliklarning yuzak qismidagi mana tuproqni men qo'limda turibdi, bir chimtin tuproq. Tuproq tarkibida tuzlar nihoyatda ko'p. Ya'ni kalsiy, magniy, kali karbonat deb nomlangan tuzlar borki, bular bahorda qishda yoqqan yomg'ir shimiladi va suv o'tkazmada qatlamgacha yetib boradi. Undan keyin bahordan boshlab kun ishi havoning o'zgarish ta'siridan nokapilyar naychalar orqali tuproqning qatlamlaridan suv zarralari yerning tuproqning yuzak qismiga chiqadi. Suv bug'lanib ketadi, yer yuzasida esa mana bunday tuzlar paydo bo'ladi. Bular haqida ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida tanishtiramiz.